Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Ham qishloqlar, musofir yurtdagi akalar, ukalar, mana sahovat karvoni olg'a masjidiga yetib keldi. Alloh muborak qilsin. Mana Samarqand shahridan. Mana sahovatlisha insonlar mana sahovat karvoni jo'natdi. Bular endi har tushirish jarayonlarini birma-bir tanishtirib o'tamiz. Rahmat, kattakon rahmat. İlahi amin. Parvardigor, bismillahirrahmanirrahim. O'zing ko'rguvchi, bilguvchisan. Bugun mana shu sahovati pisha insonni, hojakamizni Alloh yo'lda qilgan ihsonlarini qabul qilgin. Duolarini Allohim o'zing dargohida maqbul qilgin. Bugun mana shu ish uchun, Allohning bayti uchun bel bog'lagan insonlarning qalbini bir-biriga ulfat qilgin. Bir jipis bo'lib, o'zingni baytingda obod bo'lishligiga Allohim hammamizni nasib qilgin. Parvardigori olam mana xizmatda bo'lgan akalarimiz, ukalarimiz, mutasaddilarimiz ham Parvardigor ikki dunyo saodatiga saodatman qilgin. Ajridan Allohim o'zing doxil qilgin. Birdamlikda ham jihatchilikda o'zingni baytingda yana ham obod bo'lishligi Allohim oxirigacha hammamizga o'zing muyassar muvaffaq qilgin. Amin yo robbil alamin.